Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Rustamjon va bugungi dasturimizda sizning e'tiboringizga Damas Labo hamda Damas narxlarini Toshkent shahridagi Sergeli bozoridan namoyish etamiz. Azizlar, dasturimizni ko'ring, tomosha qiling va bu borada fikringizni video ostidagi izohga yozib qoldiring. Dollar hamda rubl kursini bilgan holda bugungi mashina bozoridan tayyorlagan lavhamizni tomosha qiling va zavqlaning. Azizlar, keyingi dasturlarimizda nimalarga ko'proq e'tibor beraylik, buni ham izohda qoldiramiz va kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib, albatta like bosishni unutmang. Boshladik. Azizlar, Damas Labo 2018 yil chiqqan molochniy rang. Mana ko'rib turibsizlar, dannilari bor. Damas Labo 2019 deyishibdi, 18 deyishibdi. Yurgani 60 ming, arenda 93 570 80 80. Bo'ldi. Okey, chini bo'la. Xo'p. Assalomu alaykum. Okey, bu arenda deb bo'lgansiz, nima bo'ladi bu? Shuni tushuntirib o'ray. Arendaga beri. Arendasi qanaqa endi buni? Zeng ko'tib tushuntirib, ha, ne, nima qilasan? Boshiga kami 1.5. Aha. Oyiga 24 oy 400 dollardan chiqadi. 400 dollardan chiqadi. Ey, o'shanda sotib olaveradi-da. Boshiga qancha dedingiz? 1.5 ming dollar berasiz, 2 yilga 400 dollardan to'lashardi. O'shanda necha pulga to'g'ri keladi? 9600 ga tushadi. 9600 ga to'g'ri keladi. Bo'ldi. Agar naqd sanaganga necha pulga berasizlar? 9600. 9600 ga. Bundan kami yo'q. Yo'q, 9.5. 9.5 ga berasiz. Bo'ldi. Xo'p, orqa tarafdan ham ko'rsataylik. Variantga berishayganingizlar. 1.5 ming besh yil to'la. Kim bo'lgan 2 yil 400 dollarga. Nimasi ham bor? Maslasi ham 19. Maslasi ham 19. Mana ko'rdingizlar, gaz balon qo'yilgan temir gaz balon. Mana. Bo'ldi, bo'ldi. Okey, telefon raqamingizni aytib o'ray. 97-li. 93-li 570-80-80 raqamiga telefon qilib kelisharsizlar. Rahmat akalar, bozoringlar bersin. Azizlar, navbatdagi Damas Labo 2019 ga 20 ga, mana ko'rib turibsizlar. Oq rang. Yurganmi aka bu, yangimi? Yangi. Gaz ham o'rnatilmagan. Просто bozorga olib kelingan i всё. Sergeli bozoriga olib kelingan bo'ldi. Mana yangi mashinaning salonini ko'rib turibsizlar. Mana balonlar. Gaz o'rnatilmagandir hali. Mana 2019 ga 20 ga mashinamiz. Oq rangli Damas Labo. Necha pul so'rayapsiz aka bunga? 8.5 so'rayapsiz, kami bor. Bozor bo'ldimi? Yo'q. Bo'lmada necha pul qilib berasiz oxirgi narxi? 8 ga bo'ladimi? Qo'shish kerak. Qancha qo'shish kerak? 300. 8 3 ga qilib berasiz, ha? Undan ham chapcha tushib bera olasiz azizlar, yaxshilar so'rasanglar. Bo'ldi aka, telefon raqamingizni aytib o'ray. 98. 98 li. 302 588, ha? Ismingiz nima aka? Said Akbar. Said Akbar, aka, telefon qilib kelisharsizlar, okey? O'zingiz bilasiz, rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p. Damas 2 azizlar, 2019 yil chiqqan, rangi oq. Mana ko'rib turibsizlar, mana shu mashinamiz. Kraskasi qanaqa aka buni? Bo'lmagan. Bo'lmagan, kraska bo'lmagan, top toza. Xo'p, demak, orqa tarafdan bu planda Damasimizning ko'rinishi. Gaz o'rnamagan, benzin yura ekan. Mana shu Damas azizlar, salonni ko'rsatamiz. Narxi 7350. Yo'llari qancha? 69 km. Yo'q, 69 km yo'l bo'lsa, 7250 qo'yapti. Okey, necha pul so'rayapsiz bunga? 7400. 7400, ha, kami yo'q. Bozor bo'ldimi? Yo'q, bozor qilishmadi. Bo'ldi aka, telefon raqamingizni aytib o'ray endi. 90 li. Benzin ekan bu. 90 li. 321. 60 68. Ismingiz nima aka? Sog'liqjon aka, telefon qilib kelishasiz. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Yangi Damas 2009 yil, 68 ming yurgan. Bevalo telefon qilib kelishasiz. Yo'lda qilib aytadilar. Damas Labo 2018 yil chiqqan, oq rang. Mana ko'rib turibsizlar. Kraskasi qanaqa aka? Kraske, kraske. Kraske toza. Toza. Pitno mitnosi ham yo'q-a? Ana ko'ring, yo'q.
Ha. Ha, bo'ldi shunday. Chizig'i bor ekan, ozgina bo'ldi, atak toza. Mana gaz o'rnamagan hali. Mana shu damaslar bu. Gaz o'rnamagan ekan-a? Xo'p, deyman, salonni ko'rsatamiz azizlar. Mana 30 ming yo'l yurgan. Pul topar yerda mashina ko'rib ketsa bo'ladi. Hech bir so'rayapsizlarmi bunga? 8 ming. 8 ming kami bor-a? Bozor qilishdimi? Qanchaga bermadinglar? 7600. 7600 ga bermadinglar. Bo'ldi. 5 pulga berasizlar, 7700 ga berasizlar, 7800 beraman. 7700 beravering, sababi gazdan qo'yish kerak ham bunga. 7800 ga berasiz. Bo'ldi, telefon raqamingizni aytavering. 97. 97lik. 768 1011 ismingiz nima aka? Anvar. Anvar aka, variantajdan ilojimi yo faqat naqdmi? Faqat. Faqat ha. Bo'ldi, rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. Azizlar, 2018 yil chiqqan Damas Labo, termizda bu. Hali delni emas. Termiz. Mana shu. Kraskasi qanaqa buni? Top toza bo'lmagan-a? Nechta tonna yuk oladi bu? 1.5 1 tonna oladi-da. 1.5 2 tonna dedingiz-a? Bu nima toshishga mo'ljallangan asosan? Lyuboy narsa toshaveradi. Bo'ldi, orqa tarafdan ko'rsataylik, mana. Mana orqadan ham bitta ochiladi. Gaz o'rnagan mana ko'rib turibsizlar. Nechtalik? 65 talikmi? 65 talik gazi bor saloni. Mana shu mashinamiz saloni. Demak, yurgan 15 mingmi? 15 ming qolasa. Akkumulyator, balon falon tortishlar yaxshimi? Odiyga, vohaga yuraveradi bemalol yuk bilan. Aniqa javobmi? Xo'p, demak. Hamma narsasi yangi deyaptilar. Mana shu mashina. Salonni bu tarafdan izlar. Okay, nechta pul so'rayapsiz bunga? Bo'lish 8.5. Bo'lish 8.5, kami yo'q. Bo'ldi, okay. Buni telefon raqamingizni aytavering. 730 90 90. Siz nima aka? Valijon aka, telefon qilib kelishasiz. Okay, rahmat, bo'zaringiz bo'lsin. Xo'p. Azizlar, pul topar Damas'ga mana ko'rib turibsizlar. 2018 yil chiqqan, rangi oq. Mana gaz pushti 2018 29 ming yo'l yurgan. Okay, kraskasi qanaqa? Toza. Toza, bo'lmagan. Pitno, mitno chizig'imiz ham yo'q-a? Javob, ha? Bo'ldi. Gaz balonlari bor. Ko'rdingiz, bo'ldi. Ko'rsatamiz hozir gaz balonlarini. Mana temir gaz balon 65 talik. Orqa tarafdan mana umumiy planda ko'rinishini ko'rib turibsiz. Hozir salonlarini taqdim etamiz. Kraskasi toza 2018 yil chiqqan mashina. Salon azizlar. Sizlar mashinaga 708 bo'lmadi. 708 bo'lsalar kelishasizlar. Bozor qilishdimi? Yo, hali bozor bo'lmadi. Bozor bo'lmadi-a? Bo'ldi. 7 yu 3 lag'i bo'ladimi, aka? 7.5. 7.5 taqalgan. Taqalgan. Undan kami yo'q, 1 so'm ham yo'q. Bo'ldi, telefon raqamingizni aytavering. 841. Nechchilik? 99lik. 99lik 841 67 67 95. 95. Ismingiz nima, aka? Okey, variantajdan iloji bormi? Boshiga 3000 bo'lsa, qolganini oyma-oy berish orada. Bo'ldi. Ha, bo'ldi. Iloji bo'yicha naqdga telefon qila olasizlar. Bo'ldi aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. 2019 yil chiqqan molochniy rangmi bu? Molochniy rang Damas 2. Yurgani bormi buni? 32. 32 ming yurgan baloni. 32 km. Yangi mashina ekan-da. Xo'p, demak, kraskasi ham toza, gaz o'rnamagan. Bo'ldi. Bo'lmasa salonlarni ko'rsataylik yangi mashinamizni. Shu salon azizlar, yangi mashina, yangi emas. Qo'lasizlar, minasizlar. Birinchi qo'l bo'lib nasib etsin. Xudo xohlasa deylik-a.
orqa tarafdan ham ko'rsataylik. Okey, nechta so'rayapsiz bunga? 7.5. 7.5 kami bor-a? Azgina. Azgina ham bor. Nechta pul kami? Aytoring. 7.4. 7.4. 7.3 ga bo'lmaydimi dazi? Vashchi bo'lmaydi. Bo'l, telefon raqamingiz. 99li 00 39 39 39 ismingiz nima aka? Alisher aka, variantajdan iloji bormi? Naqda faqat. Bo'l, naqd sanashada yo'lida qilib arzon qilib berasizlar. Okey, rahmat, bozoringlar bersin. Azizlar, oq damas. Yangi 2019. Mana ko'rib turibsizlar. Kraska, praska, probek hamma yo'g'i joyida. Yangi mashina xullas. Mana shu damas. Orqa tarafdan ham ko'rsataylik. Mana shu mashinamiz. Assalomu alaykum. Ha, rahmat, davushka. Tashqaridan kirdamiz. Bo'ldi. Qaytdi. Oqtira olmadi-da. Kech vaqt bo'ldi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, olamiz. Salonni ko'rsataylik. Mana shu salon aizlar. Okey, necha pul so'rayapsiz buni? Necha pul? 7. Kami yo'q-a? Telefon raqamingizni aytavering. 227 27 27 97 97 90 7. İsminiz nima aka? Shahzod aka. Okey, variantajdan iloji bor? Gaplashasiz-a, qanaqa sharoit qilib berasiz? Ha, o'zlar bilan kelishasiz. Bo'ldi aka, rahmat, bozoringiz bitsin. Azizlar, 2007-yil chiqqan Damas'ki mana. Kraska toza. Kraska toza. Aniqmi aka, pitnochi, pitno mitnolar bor? Yo'q, yo'q. 376 000 376 ming yurgani halol. Kalpak. Ha, yo bildim, kalpak. Bari olib qo'yapsiz, chiroyli turibdi. Bari mana iplar turibdi-yu, bilinib turibdi kalpak. Xo'p, demak, saloni ham cho'tki ekan mana. Saloni zo'r mana. Padovoylar yangi. Padovoylar yangi, 376 ming yo'l yurgan. O'ziniki halol deyshtdi. Assalomu alaykum. Mana saloni. Polichi, xol hamma narsasi bor. Demak, orqa tarafdan ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Gaz o'rnagan mana 65-talik qora rang gaz bo'lgan. Hamma joyi butun. Zanglagan joylari yo'q. Yo'q, yurishiga ham garantiya mana. Yurishi 120 dan kam yurmaydi. 120 dan kam yurmaydi. Bo'ldi. Nechta pul so'rayapsizlar, okey? 5.5 so'rayapsiz, 48 ga beraman. 5.5 so'rayapsiz, 48 ga berilmaydi. Qancha berasizlar? 5 qissa olsin. 5 qissa olsin, 49-chi, 49. Yo'q, 5 o'ziga bo'lsa olsin. 5 o'ziga bo'lsa olsin. O'ziga bo'lsa. Telefon raqamingizni aytavering. 882 nechili? 99li 882 61 57. Ismingiz nima aka? Rasuljon. Rasuljon? Rasul aka deb. Rasul akaga telefon qilib kelishyapsizlar. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Sog' bo'ling. Xo'p. Azizlar, 2008-yil chiqqan molochniy rang Damas 2. Mana ko'rib turibsizlar. Kraskasi bor, где-то 10%. Mana o'zib qo'yishgan. 8-inchi chiqqan. Xo'p. 4 ta bo'lini yangi. Demak, saloniga o'tamiz. Yurgani qancha? 334 mingmi? Ha. 334 ming yurgani. Mana mana shu salon. Salon tiniq. Tiniq. Gapimiz ham yozyaptimi? Yozyapti aka. Salon javob. Javob, ha? Motor zo'r. Motor zo'r, akkumulyator, hamma narsa zo'r. Rasxod qayerda bor bo'pti? Rasxod zapravka qaytish kerak. Aformit qo'lish kerak bo'ldi. Aformitda muammo bo'lmaydi, o'zingiz nomingizdami? Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Orqa taraflardan ham ko'rsataylik, keyin narxini so'raymiz. O'tola, okey. Mana orqa tarafdan ko'rinishi zapaska balolar turibdi mana. Demak, mana temir gaz balon 65 TL. Hop keldi, hammasi yaxshi ekan. Nechta so'rayapsizlar, okey buni? Mana mashina dadil bo'ldi endi. 5.5 so'rayapsiz, 5.5. 5.5 bo'lyapti. Hozir egasi kelib qolsa, gapiradi o'shani. Ha, sekin nima qilaymi? Ha, tezsa deyar-u, zarar yo'q. 5.5 so'rayapsiz, bozor qilishdimi? Ha, bor, ha. Nechta pul qilishdi? 4600. 4600 ga bermadingiz. Qanchaga berasiz? 4.7 ga berasizmi? 5 bo'lsa sindiramiz. 5 bo'lsa bera olasiz-a. Variantajdan iloji bor? Yo'q. Naqda? Bu naqd sanashada yo'lida qilib berasiz-da. Telefon raqamingizni aytavering. Ha, telefon raqam mana.
90 600 90 80 2008. Rahmat akalar bozoringlar bersin. 2007 yil chiqqan Damas'ga izlar, ko'rib turibsizlar, oq rangli. Mana shu mashina. Xo'p, demak. Okay, o'tib olay iltimos. Kraskasi qanaqa, okay? Kraskasi polni krasni. Polni krasni. Nimachi, suyagi qanaqa suyagi? Suyagi butun. Mana shu saloni. Xo'p, demak. Bismillahir rahmonir rahim. Holat yaxshi ekan. Yurgani 760 ming, 6 mingmi? Aha. 766 ming yo'l yurgan. Mana shu mashina izlar. Gaz o'rnaganmi, o'rnamagan? Bor gaz. Gazi bor-a, ko'rsatamiz bo'lmasa, aka. Xo'p. Orqa tarafdan bunday pivani ko'rinishi. Mana temir gaz balon. Balonlari. Okey, nechi pul so'rayapsiz mashinaga? 4.9. 4.9 ga kami bor-a, bozor bo'ldimi? Yo'q, hali endi keldik. Nechi pulga berasiz? 4000 ga bo'ladimi? Qanchaga bo'ladi? 4.2. Qancha o'zingiz ayting, men so'rayman. 4.8. $100 uchib berasiz, so'ra. 4.5 ga ham bo'lmaydimi daje? Je, nima emas ekan? 4.5 ga normal narx bo'lyapti, okey. Bo'l, telefon raqamingizni aytavering, o'zlari kelishadi qolgan. 414 nechi yil? 97. 414 99. İsminiz nima oke? Sardor. Sardor oke, telefon qilib ko'rishdi. Oke, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p. Azizlar, azizlar, 2000-yil chiqqan siyoh rang Damas 1, o'tavering oke. Mana ko'rib turibsizlar, Damas 1imiz. Kraskasi qanaqa oke? Polni kraska bo'lgan. Suyagichi suyagi. Suyagi butun. Butun. Anig'mi? Aniq, bo'ldi. Xo'p. Mashina saloni. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tushmaysiz ovoz. Yurgani endi yo'g'a biladi. Yurgani bir 450 ming. 450 ming yo'l yurgan. Bo'ldi. Mana shu salon azizlar. Ko'rib turibsizlar. Xo'p, gaz o'rnaganmi, oke? Bor, ko'rsatamiz bu. Mana shu umum planda Damas 1imiz orqa tarafdan ko'rinishi. Demak, gaz o'rnagan, mana ko'rib turibsizlar, temir gaz balon 65 talik bo'ladi Damaslarda. Oke, nechi pul so'rayapsizlar? Assalomu alaykum. Nechi pul so'rayapsizlar? 3.5 ming. 3.5 ming? Kami bor-a? Ha, kami. Bozor qilishdimi, narx kim boqamiz? 3.200 ga bermadingizmi? Yaxshi narx bo'pti-ku. 3.200 ga beraman. 3.300 ga berasiz. $100 qolsa-da, 3.250 gacha beraman. Berasiz. Bo'l, telefon raqamingizni ayting. 99. 99 lik. 797. 73-75. Ismingiz nima, aka? Ma'murjon, aka, telefon qilib kelishaversa. 2-chi nomer bo'ldi. 99 lik. 804. 25-25. Bo'ldi, aka. Rahmat, bozoringlar bersin. 97-chi yil chiqqan Damas 1 azizlar. Kraskasi qanaqa, oq rangli mashinamiz, kraskasi? Kraska bo'lgan, bo'lmagan, yangi. Qani qaytdilar bo'lgan, hamma yerda bo'lgan. Ha, qadimki sifrli. Suyagichi, suyagi butun, suyagi butun. Balonlari. Demak. Mana shu tarafdan. Mana mashinamiz salon azizlar. Mashinaning saloni. Orqa tarafdan ko'rsatamiz. Orqa tarafdan ko'rinishi. Mana gaz balonlari. Oga nechi pul so'rayapsiz? 3700 kami bor-a? Bozor qilishdimi? Ha? Bozor narx qilishdimi? Qilgan, qo'yuradi. Eng baland nechi pul qilishdi, bermadingiz. O'shandan pastida bezoda qilishmayapti, aka. 3200 ga bermadingiz. 3200 ga bermadingiz. Qanchaga berasiz? 3.5 ga berasiz. 3.5mi? 3-4-chi. Bundan kami yo'q, bo'ldi, aka. Telefon raqamingizni aytavering. 97 lik. 405. 470. 470. 89.39. 89.39. Ismingiz nima, aka? Xurshid aka, telefon qilib kelishyapsizlar. Aka, variantajdan iloji bor? Variantajdan. Misol 5000, 2000 ni oldindan beri qolgan oy-moy to'lash, shunaqa sharoit qilib bera olasizmi? Naqdga bo'ldi. Rahmat, bozoringizni bilsin.